Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana bu galdagi maktabimiz 2-chi maktab bo'ladi, o'rtoqlar. Bu maktab qayerda joylashganligini ko'pchilik bilmaydi. Hozir sizlarga orientirni olib beraman. Meni orqamda mana bu tomondan mana rayondan keladi. Mana u chorraha rayondan o'rtadagi svetofordan chapga burilib, xalavzod mana bunday burilib ketadi xalavzodga. Xullas, ancha to'g'ri joylashgan. Hozir kirib shu maktabni polni aylanamiz ichini. Yoshlik davrida bir eslaymiz. Bu kirish bo'ldi hammasi. Bu eski bino ekan, mana bu 2006mi? 2006-yil barpo qilingan. 2006 kim 2005, 2004 bitirib ketgan bo'lsa, u binoni ko'rmaganman. Mana hovlisi o'rtoqlar. Hozir bu tomonda aylanamiz. Stadion yo'q ham bu yerda. Stadionimiz bor mana shu yerda. Maydagina stadionmi? Mayda stadion. U bufet ham mana bu. Bu munisi bufet. Oshxona ichkarida bormi? Oshxona mana bu yerda. Bo'ldi, hozir mana bir qa haydaymiz stadioniga. Ana uni ustiga chiqib olsak bo'ladi, daraxt orasida. Qaysini? Stadion mayda bo'lsa ham, zato bor ekan mana. Chiqib olib boshqa maktablariga o'xshab katta bo'lmasa ham. Turniklar yo'qmi? Turniklar yo'q. Mana stadionlari, o'rtoqlar, bu yerda turnik yo'q ekan, to'g'risini aytsa. Mana mayda turnikni ko'rsatyapti dedi. Iloji bo'lsa, bizda agar shu yuqoridagi muttasaddi tashkilotlar ko'rib qolsa, bir yaxshi turnik o'rnatib beringlar bu bolalarga, bu 11-sinf bolalariga. Bu pechkalar o'shandan-a? Pechka o'shandan. Gaz, ko'mir bo'lmaydimi? Ko'mir bilanmi? Ko'mir. Ko'mir. Assalomu alaykum. Bunisi yangi bino ekan mana bu. Hop. Narigi tomonda sport zallari bor ekan. Hozir birinchi bu binoni mana bu binoni aylanib olaylik. Kirib. Keyin orqa burqalarni ham aylanib olaveramiz. O'qituvchilar xonalari hammasi shunda. O'qituvchilar xonasi nima? Aytaym, bu kirasmi yoki? Yo'q, ey, kirmayman. Shuna koridorda olsak bo'ladi. Sport trenerlarni ham chiqarmaysizmi unda? Nima deyapsiz, sport? 5 kishi.
Bitta shuna aylanamiz bo'ladi shu. Statik zo'r ekan. Statik zo'r narsa-da bu. Bu yerda unaqa 2-chi etaj, 3-chi etaj degan narsa yo'q. 2 etaj narada. Narada. Kutubxona. Shuni ol. Bu yerda hozirdan borsiz kutubxona. Faqat mana shu nima bor edi oldin. Mana masjidga qaranglar har tomonda. Yo'llar masjidga qarang. Mana o'rtoqlar bitta sinf bo'sh ekan, shunga kirdik hozir. Orqaroq yuramiz mayli. Eh, kim eslagan bo'lsa, maza. Mana bu yerda 5 ta tashabbus plakatini ham zo'r ilib qo'yishdi. Hozirgi prezidentimizni olib borayotgan islohotlardan bittasi. Mana 2006-yilda mana shu bino, assalomu alaykum, qurib bitkazilgan ekan. Shuni ham bir ichiga kiramiz hozir. Kim kirmagan bo'lsa. Bu ikki etajli ha? Bollar kim bular? Shu o'zimizning maktabdiki, mana shu maktab. O, qaray. Qayerdan chiqamiz kecha? Yo, to'g'ri sport zal to'g'ridan. Tepaga chiqib chiqaylik bo'lmasa biz. Mana shu yerdan chiqamiz. Mana shu yerga chiqdik. Mana turasan, turasan. Informatika xonasiga bir kiraylichi. Tibbiyot xonasi ekan. Bu yangi qurildimi sport zali? Ha, shu bilan birga. Ha. Sport zal deb bilaman. 2006 ha? Maydagina ekan-ku sport zal.
2012 yil. Lekin yo'qdan ko'ra bor. Mana sportzal ham qurib bitqazilibdi endi. Nima dars o'tilmayapti? Mana bu kirgach bu hamchi ya. Azamat, mana o'rtoqlar, ikkinchi maktabga uyushtirgan sayohatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi navbat 3-chi maktab bo'ladi o'rtoqlar. Asta eshigidan chiqib ketamiz endi.